Iloyim bo'lmasin, bir narsa dengchisi. Qorbobomiz oppoq. Qorbobomiz oppoq, peshonasi yalpoq, hasasi bor uzunchoq, tezroq bering o'yinchoq. Odamlarga tabassum ulashamiz, mehr ulashamiz, kayfiyat ulashamiz deb adashmasam shu bahorda boshlaganimiz edi. Yilni oxiridan yetib kelibmiz, lekin Darital supermarket jamoasi o'zini mijozlarini xursand qilishdan, kayfiyat ulashdan, yuzlarini tabassum ulashdan to'xtamaymiz. Hozir yana 29 dekabr kechki soat 10 bo'ladi. Tillo damor shirinliklarini hozir supermarketimizda yurgan mijozlarimizga ulashda davom etamiz. Брат, siz telefonni tushirib tursiz, keyin bering. Mazali. Mazali. Shuning uchun gap tutibmiz-ku. Ya, maqtab bering Musa aka. Yo'q, серьезно ko'ringen. Yeb ko'rganmiz? Ha, mazali. Yo, o'zasan ham, брат, sog' bo'ling. Og'ammi, apkang bormi? Apkang bilan bo'lishib yeysan. Ulla bola bo'ldingmi? Ma, bayram подарка san. Ma, yig'lama, ma. Ma san. Siz ukangiz yo'qmi o'zingiz o'xshagan? Bor. Bormi? Yo, bu yoqqa bermadik bir bola. Apkang bilan bo'lishib yeysan deb. Отдельно bermadik ekansiz. Bo'lishdiqmi? Подарка bermadilar. Yo'q. Enasa, biza boshlab beramiz. Qorbobomiz oppoq, peshonasi yalpoq. Hassasi uzunchoq, ko'proq bering o'yinchoq. Bo'ldi, davom yana подарка si. Ketami? Tilla damar keyik. Ka 5 toza bering qani. Ay, молодец yana. Yomon tartibli bolaga uzoqlan. Assalomu alaykum debdi. Sovg'asan. Rahmat ag'a. Bayramda. Rahmat. Tabriklab ber odamlar. Hammani yangi yil bilan tabriklayman. Ko'p yoshlar kelganlarga. Ko'p yoshlarga kelinglar. Sog' salomat bo'linglar, bayramlar yaxshi o'tiringlar.